Assalomu alaykum do'stlar. Mana bugun biz yana bir obyektimizni oxiriga yetkazib qoldik va chiroyli qilib bir video rolik qilishga harakat qilyapman. Ko'rib turganimizdek, bu oq va mokri tunukalardan qilingan ishimiz. Do'pchalarni yulduzchadan qilib turib qilganmiz. Do'stlar, video rolikni boshida aytib o'taman. Videoga like bosishni, kanalga obuna bo'lishni va o'zingizni fikringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Do'stlar, videomizga qancha ko'p like yig'ilsa, videomiz rekomendatsiyaga chiqsa, shunchalik ko'payadi, ya'ni shunchalik o'zimiz yurtdoshlar ko'rishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun bitta-bitta like bosishni va shu qilib turgan ishimizni like orqali qo'llab-quvvatlashingizni so'rab qolamiz. Xo'p, o'tgan safargi video roligimizda juda ko'p savol kelgan. O'sha savollarga javob bergandan keyin bu ishimiz haqida to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilaman. Ya'ni bu ishimiz joyi nechi kvadrat edi, qancha tunuka fon qo'shilib ketganligi va qanchadan qilganligimiz, qancha pulga bitkazib berganligimiz va nechilik tunukadan qilganligimiz hammasini aytib o'tib ketaman. Ya'ni naqshlarni metri qanchadan, qanaqa naqshlar qo'yilganligini aytib o'taman. Bu ishimizni boshlab aytib qo'yishim kerak. Toshkent shahrida bo'lgan ishimiz. Xo'p, savollarga kelsak. Savollar. Necha qalinlikdan boshlab necha qalinlikgacha tunukalaringiz bor deyishgan. Biz tunukalarimiz 03 tunukadan boshlab 04 tunukagacha bor, ya'ni narxini hamma bilishadi. 95 ming so'mdan boshlab 125 ming so'mgacha tunukalarimiz bor. Xo'p, keyin qanaqa tunukan turlari bor deyishgan. Tunukan turlari haqida ham gapirib o'tib ketaman. Hozir bizda bor tunukalar Samarqandda tunikasi, Toshkentda tunikasi, Xitoyniki va Rossiyani tunikalari bor. Xitoyniki va Rossiyaniki hozir ko'pchilik qizmaydi, ya'ni qimmat bo'lib ketgan, O'zbekistonga kirmay qo'ygandan keyin, lekin qilib beringlar desalar, qilib berishimiz mumkin. Ozgina qimmatroq bo'ladi. Xo'p, Samarqandniki va Toshkentnikiga keladigan bo'lsak, bu ishimiz Toshkentniki bo'lgan, ya'ni Toshkentda turganligimiz uchun emas, Toshkentniki Samarqandnikidan ko'ra sifatliroq va qalinroq chiqadi. Ya'ni 04 tunika deganimiz Samarqandniki 04 tunikasidan ko'ra qalinroq ko'rinadi va tekisroq turadi. Shuning uchun Toshkentniki qimmatroq bo'ladi. Xo'p, do'stlar, endi bu ishimiz haqida sizlarga ma'lumot beradigan bo'lsam, bu ishimiz 035 Toshkent tunika bo'lgan. Toshkentniki va Samarqandnikini qanday farqlaymiz deganlar uchun orqasida Toshkentniki bo'lsa TMZ yozuvi bo'ladi, Samarqandniki bo'lsa SMZ bo'ladi, ya'ni Toshkent metal zavodi va Samarqand metal zavodi. Bu ishimiz o'sha Toshkentni tunikasidan bo'lgan, Toshkent metal zavodining tunikasidan. Xo'p, do'stlar, bu ishimizni joyini o'zi 298 kvadrat, ya'ni 300 kvadratga yaqin chiqqan, lekin tunikafon qilib bitkazganimizdan so'ng 420 kvadratga yaqin ish chiqqan, ya'ni 420 kvadratga yaqin tunikamiz ketgan shu yerga. O'zimiz tarnovlarini, ya'ni siliplarni qo'yib berganmiz, mokri rangda. Mokri bilan oqda hech qanaqa farqi yo'q, narxi bir xil bo'ladi. Faqatgina mana shu qilinib turgan ishimizni, bu ishimizni ahamiyat berib turgan bo'lsa, naqsh qo'yilgan mana shu darvozaxonaga, navesga. O'sha naqshda naqshni metri 80 ming so'mdan 160 ming so'mgacha bo'lyapti. NDF'dan va alikafon tunikadan qilishimiz mumkin. Hozir bu ko'rib turganimiz tunikadan qilingan, mana tunikadan, ya'ni lazer orqali kestirib olib kelib qo'yib beryapmiz. Juda bir chiroyli narsa chiqadi. Agar sizlar ham shu naqsh qo'ydirmoqchi bo'lsangiz, agar naqsh tayyorlatmoqchi bo'lsangiz ham, bemalol mana shu ekranlardagi nomerga telefon qilsangiz, hattoki tunikani tayyorlab bukib berishimiz ham mumkin. Siz ham uyingizni tunikafon qildirmoqchi bo'lsangiz, mana shu vodiy bo'yicha, Toshkent, voha bo'yicha ham mana shu ekraningizdagi nomerlarga telefon qilib, biz bilan bog'lanishlaringiz mumkin. Do'stlar, albatta chiroyli qilib sizning ham uyingizni mana shunaqa mikrofon qilib beramiz. Agar boshqa ishlarimizni ham ko'rmoqchi bo'lsalar, do'stlar, mana shu kanalimizga o'tib ko'rishlaringiz mumkin. Bir 80-90 tadan ko'proq ishimizni video roligini kanalimizga joylaganmiz. Ko'rib o'zingizlar baho berishlaringiz mumkin qanaqa ishlar qilayotganligimizni.
Dostlar, albatta kanalimizga obuna bo'linglar. Keyingi video rolikda mana shu video rolik tagiga yozgan fikrlarga va savollarga javob berib o'taman. Keyingi ishlarimiz bundan ham bir chiroyli ishlarimiz turibdi oldinda. Ularni ham video rolik qilib turib kanalimizga joylaymiz. Xayr, salomat bo'lasizlar.